Hammaga assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bu eng yangi versiyada survival qilamizning ikkinchi qismi. Jidcha o'zgartirishlar kiritdim. Ya'ni endi biz eng yangi versiyada o'zimizga uy quramiz. Yangicha daraxtlar topishga harakat qilaman. Bilsalaring pushti daraxt bor, ana shundan topaman menimcha. Keyin ana shundan chotki qilib uy quramiz. Xo'sh obunachilar, birinchi o'rinda biz tepaga chiqib olishimiz kerak. Hozirda men o'zimga kerakli narsalarni yasab bo'lganman, pashti. O'sha menda broniyam bor, hamma narsam bor. Endi esa men tepaga chiqib o'zimga bitta chotki uy qurib olsam bo'ldi. Mana shu hozirda menga muhim. Lekin tepaga chiqish qiyinga o'xshaydi. Eplab chiqib olsam bo'ldi. Bizga skelet ham o'qot yotibdi. Hop, mana shu yerdan dalish chiqamiz. Hop. Hop, endi menimcha birinchi joyimizga qaytdik menimcha. Yo'lik, birinchi joyimizga qaytdik. Boshida bilgan bo'lsalar, mendan fantastika qilib zo'rg'a tirik qo'yganman u. Endi kravatimizda olsak bo'ladi. Endi bizda muammo yo'q. G'orga albatta qaytib kelamiz, lekin hozir emas. Uyimizga biror turar sharoit yaratib olamiz, keyin esa qaytib kelamiz. Men birinchi toshli toporim ishlatib yuboraman. Lekin village topsak ham juda yaxshi ish bo'lardi. Mana bu yerda qovoq bor ekan. To'xtanglar-da, qovoq olamiz. Qovog'imizga kerak bo'ladi. Hop. Qayerda bunaqangi chiroyli daraxtlar bor? Qayerda? Mana bu yerga kelganman menimcha. Hop, bu yerda cho'lmi? Yo'q. Hamma joyi cho'lmas ekan lekin. Mana shu biz olishimiz kerak qumdan ham. Chunki oyna qilishimizga kerak bo'ladi. Xo'p, qancha oyna qilamiz taxminimizcha? Nechta qum bo'ldi? 14 ta. 16 ta qilib olaylik. Bo'ldi. Xo'p, bunday daraxtni qayerdan topsam bo'lar ekan? Hozircha aniq taxminlarim yo'q, lekin topaman. Yaqin o'rtada ko'rinmaydi. Lekin bunaqangi daraxt ham bizga albatta kerak bo'ladi deb ayta olaman. Eshik qilishimizga yana xullas kerak bo'ladi. Mana ulardan ham olamiz. Xo'p, opala. Yo'q. Lekin bu yerga tushmayman, xato. Eng katta xato shu bo'lsa kerak. Tayga boshlanar ekan. Yo'q, lekin bizga tayga kerak emas. Tayga ham o'ylashim bo'yicha xavfli. Ovqatlanib olaman. Lekin menda biroz qochish bo'lyapti. FPS'im esa yaxshi. Qochish nimada? Mayli, e'tibor qilmaymiz. Muhimi biz tezroq o'zimizga kerakli bo'lgan yangicha daraxtni topishimiz kerak. Xo'p, bu yerda yana cho'l. Bizga it olsak ham yaxshi bo'lardi, lekin it ham bizni qo'rqishimiz bo'ladi. Yo'q, bu yerlar yoqmayapti menga. Mayli. Lekin o'zim xohlagancha daraxtlardan qurmoqchi edim. Lekin topilmayapti. Mayli, shu daraxtdan qurib yuboraman.
Muhimi bizga uy bo'lsa bo'ldi-da. Qanaqaligi qiziq emas. Yonida fermasi va uy. Mana shu bizga eng yaxshi tanlov. Menimcha. Buzul. Ozgincha. Hop, bizda уже ket tushyapti. Lekin uxlab olsam yaxshi bo'lardi. Hali to'liq ket tushgani yo'q lekin. Shamolmi? Tunda effekt bormi? Shamolga o'xshaydi lekin. Xo'p. Men uyda mana shu yerga quraman ekan. Mana shu yerlarga qursak ham bo'laveradi lekin. Cho'lda ham yaxshi bo'ladi-da. Bir tarafdan o'ylab qarasak, lekin hali uxlash payti bo'lmabdi. Mayli. Mana bu narsalarimni tashlab yuboraman. Bular hozircha menga umuman kerak emas. Bu ham umuman menga kerak emas. Endi uxlash payti bo'ldi. Xo'sh, obunachilar, biroz tanaffus qildim o'rtada. Uxlab turib bo'libman. Endi esa uy qurishni boshlasak ham bo'ladi. Bizga mana bu daraxtdan ham yaxshiroq biror g'oya kelsa, mana shu daraxtni ham ishlatib yorsak ham bo'laveradi. Yonlarini ko'targani. Lekin obunachilar, bu qismda bo'lmasa, keyingi qismda albatta o'sha daraxtni topib, o'sha daraxtdan ham chiroyli qilib uy quraman. So'z beraman. Muhimi o'sha daraxtdan topsam bo'ldi. To'g'risi yangi versiyada endi o'ynayapman. Chunki eski paytlarda meni kompyuterim bo'lmagan, notebookda ijod qilganman. Obunachilar, albatta kanalga obuna va like tugmasini bosib qo'yinglar. Obunachilar emas, endi yangi kelgan odamlarga kanalda zerikmaysizlar degan umiddaman. Chunki zerikish yo'q, mana hozir ham biz zerikkanimiz yo'q. Obuna bo'lish nima endi? Bitta tugmani bosib qo'ysizlar bo'ldi. Videoga обязательно like bosinglar, chunki like yaxshi narsa. Xo'p, uyda qayerdan qursam bo'ladi? Ha, mana shu yerga rejalashtirib qo'yaman. Mana shu yerdan quramiz. Yon atrofni ozgina tozalab olsam bo'lar ekan. Xo'p, obunachilar, va nihoyat tozalab bo'ldim. Agar hozir qayta spawn bo'ldim, qanday g'orda bo'lib qoldim, paydo bo'lib qoldim, qanday uy quryapman tushunmay turgan bo'lsanglar, buni boshida birinchi qismini chiqarganman. Eng yangi versiyada survival qilaman deb. Shuni ko'rsalaring tushunib olasizlar hammasiga. Xo'p, eshikni akanga qaragan qilamiz. Yo'q, jonim ketdi. 1 2 3 4 mana. Mana bu yerga mana shunaqangi to'siq qo'ysak, buni tepasini ham yopib boramiz. Mana shu yerda eshik bo'ladi. Lekin buni ham tagini toshdanmi yo taxtadanmi qilib yuboraman. Endi esa 1 2 3 4 5. Mana shu yerdan ham ko'taraman. 1 2 3 4 bo'lsa, 1 2 3 4 5 1 2 3. Yo'q. Bo'ldi. Yaxshi. Endi esa mana bu yerlarga blok qo'yib chiqaman. Tepasiga
Mana shunday qilsam. Mana shunday qilsam. Xo'p, xullas to'g'rilab qurishim kerak-da. Shunday qilsam to'g'ri bo'ladimi? To'g'ri bo'layotganga o'xshaydi. Zo'r. Endi baqa. 3. Ana bo'ldi. Yaxshi. Bu yerlarga oyna qo'yaman-da. Ana endi esa bizga versak kerak. Versagimiz 2 ta. Xo'p, eshik. Eshikdan keyingi eshik. Zo'r. Endi bu yog'iga boshlaymiz. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4. Bu yog'iga 1 2 3 4 5. 4 qilsam. Oho, biz uyimiz juda ham katta bo'lib ketar ekan, lekin mayli. Biz o'zimizga mos kattagina uyda yashaymiz. Kravatim osmonda qoldimi? Yaxshi. To'xtanglar-da, mana shu stolni to'g'rilab olay. Uy qurishda juda talantim yo'q-ku, lekin boplab uy qura olaman. Qasr bu, qasr. Lekin qasrga o'xshamaydi. Hozircha yaxshi chiqyapti. Orqadan bitta eshik qilamiz. Xo'p. Mana bu daraxtdan bizga kerak. 1 2 3 4 5 1 2 3 4. Har to'rttaga mana shunday qo'yishim. 1 2 3 4 5 1 2 3 4 1 2 3 4. Qaranglar, ko'rdilaringmi? Ideal uy bo'ldi. Adashib qo'yib oldim. Mayli. Mana shu yerdan eshik qilaman. Chunki nimaga eshik qilyapsiz sizlaring? Orqaga mana shu yerlarga fermalar quraman-da, har xil fermalar. Mana shunday qo'ysam, daraxt yetishmovchiligi boshlandi. Lekin bizda hali daraxt bor. Lekin bu daraxt bilan hamma ishni qilib olmayman. Qaranglar, qanaqangi chiqdi uy. Menimcha yaxshi chiqdi. Yaxshi chiqdi ham desak bo'ladi. Ideal ko'rinishda uy bo'ldi-da. Xo'p, bizda pechka bor. Pechkani shu yerga qo'yamiz. Bu yog'iga 32 ta. Bu yog'iga ham 32 ta. Ana endi bizda oxirgi masala, tom masalasi qolyapti. Yo'q, tomni bunday qilsam to'g'ri kelmaydi. Nega axir? Tomga mayli, tomga ham mana shu daraxtimizdan qo'yvoramiz. O'xshayapti-ku, muhimi shu. Xo'p, bu yerdan ham olaman. Xo'p, obunachilar, yana biroz tanaffus qildim, endi yana qaytib keldim. Xo'p, menda toporimning quvvati tugadi. 38 ta daraxtimiz menimcha tomini yopishga yetsa kerak. 38 tadan har bittasidan 4 ta chiqsa bemalol yetadi deb o'ylayman. Mana shitlarini ham
Xo'p, 15 ta. Yo'q, boshdan xato. Bo'ldi, yetarli. Bizga ko'mir zarur. Chunki fakil yasab uyni yoritish kerak-da, yonlarini ham, hamma joyini. Qaranglar, hozir yaxshi uy chiqdi deb o'ylayman. O'ylashim bo'yicha yaxshi uy chiqdi. Yon atrofdan ideal. Mana uni qaranglar, qanaqangi uylar qurib tashadim. Orqa eshigi ham bor-da, kamigacha. Juda chiroyli. Oynadan bemalol qarashim kerak. Mana. Xo'p. Fakil yoritgichlar. Endi yoritgichlarni o'rnatib chiqaman. Yo'q, lekin bekka tushmasak. Mana shu ikkita chekkasiga, bu chekkalarga va bu chekkalarga, bu chekkalarga, bu yoqqa yana ikkitasini esa bu yerga qo'ysam, qarabsizki, ichkari yop-yorug' bo'ladi. Endi bizda pol masalasi qolyapti. Polini toshdan qilsam yaxshi bo'ladi, lekin mayli, tosh qaziyman endi. Shoshmanglar. Toshmasin. Mayli, mana shu ham bo'laveradi. Tosh o'rnida oq pol bo'ladi. Oqqon, hazillashdim, oq pol. Xo'p, ozgina tezlashtirib yuboraman yog'ini. Obunachilar, pashtimanda 2 stak bo'ldi. Menimcha yetib qoladi deb o'ylayapman. Lekin ajoyib chiqadi. Chunki bizning polimiz oq bo'ladi. Lapatkam sinadiganga o'xshaydi. Singuncha o'ylayman. Ana, nazariyat tugadi. Tugayapti. Sindi. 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 Bo'ldi, sindi, endi sindi. Yarmini kovlash ketdi lekin. Xo'p, bersagim. Buni mana bu yerga qo'ydimmi? Demak, buni mana shu yerga qo'yamiz-da. Olmosli lapatga yasaymi? Bizda tosh bor ekan, bir dona. Eshiklarda olib turaman ekanda. Kravat osmonda muallaq ham qolaverar ekan. Lekin real hayotda bunaqangi emas. Kravatni osmonga qo'yib tagiga qo'ysalaring, baq ustlaringga yomg'ir. Xo'p, qani mana toshim? Mana. Oq bo'lib qoldi. Jonim qaytdan ketdi desalaring. Shunday kovlab turdim, ustimga qum tushdi-yu. Top bo'ldi. Mana shu yerlarga qo'yib chiqaman. Taylariga. Mana shu yerlarga keyin Xo'p, qani mana toshim. Bizda pashti 300 tag bo'lgan ekan, adashibman 200 tagda. Bu qumga o'xshamaydi menimcha. Ustida yurganda qumga o'xshash tovushlar chiqarmaydi deb o'ylayman. O, ajoyib. Polini qaranglar, go'zal, o'ta zo'r bo'ldi.
Xo'p, endi esa menga eshigim qo'limda ekan. Yaxshi. Endi bizga tepaga chiqaymikan yo chiqmaymikan? Mana shu oynani olib tashlab sinna qilaman. Xo'p. Yaxshi. Hop, ana endi yetsa kerak. Mana tepasiga ham chiqdim. Xo'p, menimcha bugunga yetadi. Mana shuncha ishlar qildik, yangi uy qurdik, daraxtlar qildik. Qo'limizdan kelgancha go'zal uy qurishga harakat qildik. Lekin tepasini keyingi qismda qilaman, fermalarni ham keyingi qismda qilaman. Obunachilar, agar video yoqqan bo'lsa, obuna va like tugmasini bosib qo'yinglar. Kelgusi videolarda ko'rishguncha xayr. Albatta shu videoga 10 ta like to'plasalaring, kelgusi qismini albatta chiqarishga va'da beraman. 10 ta like sizlardan, kelgusi qism mendan, kelgusi qismda xullas zo'rlab mana shu yerlarga uylar quramiz. Mana bu yerlarga fermalar quramiz. Nima deymiz endi? Kelgusi videolarda ko'rishguncha